İlim eşrefi usulchilarni, naqshchilarni, muzikchilarni ve çaqchaqchilarni yettirdigan maktab. Bo'libmi ili chaqchaqlari o'zgacha alaydirligi, yomurluq tusining quyuqligi, tilining o'tkirligi, azillik xususiyatining kuchlikligi ve hazır cevaplık bilan mashhur. Qani 30 o'g'il ili chaqchaqlardan bir keltirib baxmaymizmi? Hajata yo'q. Anda olsa 30 deb so'zlab turay. Bir so'kanda qo'liga, badallariga gul chekib olish nihoyat amroq ekan bu. Bu dumbisiga dunyo xaritasini to'liq chekib olibdi-da. Bu tuyuqsiz og'rib qolib, doktorga borsa, doktor dumyot qizib qo'yib tekshirib, "Neringiz og'riydi?" desa, "Braziliya" debdi. Agar Iroq og'riydi deganimiz dumbis urush patlaydi ekan. Bola tepil masiz olsa, ma'no patlab ketgan qiziq. Sen emas o düşmanga qattiq tegmasin deb granat qipaq tugab otadigan. Sen emas o bapaqni granat yugutib yilang yotgan titrab yotadigan. Sen emas o tapqan pulni sanduqdan tektik o'tib kirib ketgani shubhajlaydigan. Sen emas o bütün 50 so'mni bersiz doyim deb olmaydigan. Sen emas o mashinani biqini girdidan birini chaplab qo'yib zapas yaqtaydigan. Sen emas o yo'ldagi shapaq chimi qo'nmas laba urdigan. Sen emas o shekar xaltasi ishdan kelib kayniga tatliqda biz bo'ldi. Bir ayol bolasini ochiq suv kelishga buyuribdi-da. Bolam, yo'ldan o'tgan diqqat qil. Mashina o'tib ketgandan keyin o't deb qilib qatdi-da. Birdamdan keyin saqlis bolasi kirmagan. So ansirab keyindan chiqsa, bolasi budulkini tutib yo'lni qirib turgan. "Voy bolam, bu yer nimaga tursa?" desa, "Voy o'zingiz dedingiz-ku, yo'ldan o'tganda diqqat qil. Mashina o'tib ketgandan keyin o't degan to'z mashina kelmayotdi" dedi.